Aziz, qadri baland kuzatuvchilarim, judayam ko'p preparatlarim keldi, fillerlarim, har xil biorelizantlar, японский botoksim gipergidrozda judayam zo'r ishlayapti. Botoks effektlari juda super, hammada zo'r effekt berib ishlayapti. Hamma protseduralarni kelishilgan narxda qilib beraman. Bilasizlar, manda прайс, qat'iy прайс yo'q, o'sha прайс narxidan ham kelishtirib, chiroyli narxlarda qilib beraman. Kimda kim kelmoqchi bo'lsa, qabulga telefon qilib, bu raqamlarim ishlab turibdi, bilasizlar, manda qabul запись bilan telefon qilib bemalol yoki Telegram raqamimdan личка mga yozilib kelsanglar bo'ladi. Kelsanglar, kelishamiz. Juda manimcha deb turolmayman, bilasizlar, imkon qadar sizlarni hamyoninglarga ham qarashga harakat qilaman. Sharoitinglarni tushungan holda chiroyli narxlarda kelishtirib qilib beraman protseduralarni. Kelinglar, sizlarni qabulda kutaman. Mana bu yog'i yoz, yosharish fasli, yuzinglarga bee'tibor bo'lmanglar, hurmatli ayollar. Kelsanglar, juda zo'r Moskvadan olib kelgan preparatlarim o'zimizda, mana yangi zo'r preparatlar kelgan. Kelsanglar, chiroyli qilib yuzlaringlarni yumshattirib chiqargan. Ko'ngil yaxshi bo'lsin.